Anasını emsin. Pulam kamadı. Kimnin rayımını keltirip pulasam ey. Gırt iş çakma sokup banşı. Hemmeden karı sarayıverip, sadaka sarayıverip. Şunu molla kutuşkaşan. Selamun aleyküm ayna. Aleykümselam. Aynacan, salamatliğiniz zor mu? Ola, şükür ayna. Ayna sizden birisi sorayın. Şu hiç yerde iş çok, işleyin desem, işim okşamacadı, bir en son pul verip dursanız da şu ağız açarga bir nesi abcesem şu ağız açılıkta ayna. Oldu akı bize iş vardı ayna. Yok, iş emez ayna, bir en son pul verip dursanız demin bir nesi abcesem ağız açarga ayna canım. Bir turuşunuza qarasam ayna bir sap basa olsunuz, bir hatta bir keşke çekiş bolmasa işleyin. Bir iki gün produktda pulunuz veremem hay. Ha. Mağaza çok mu? İşiniz var. Yok, iş mağaza zor, prosta iş çok, iş. Dokumentim çok ayna ne? Jiring men sizge iş ko'rsatamam. Dokumentim çok ne ekan ayna? Mayli dokument bolmasa ham bizga bo'la beradi. Bo'la beramen? Aya. Ayna dokumentim çok axing mening. Dokument kerak emas axir, bizning qo'limizdan nima xizmat qiladi? Sizga mayli keşke çekish bo'lmasa ish o'rganasiz. Ish menda ish bor, dokument. Men puxtaman desam, Samig'larni xohish bo'lsa bo'ldi bu yerda. Mayli, ayna qay ishlaymiz jiring axir. Normal ishmang axing. Keling ayna. Ha, şu yerdemi ayna? Şu magazinda issiqqana. Ha. Ne qilish kerak bu yerda ayna? Metrnalarni to'g'rilab turasiz, klient kelganda shu Aynan yoki yana aytayin, dokumentim yo'q yoki ba'zi sizga problem bo'lmasa. problema bizga bo'lmaydi. Shu yerda shuni deylik. Klientlarni allasangiz bo'ldi, bir bo'lib sotsangiz. Mayli, ayna jiring qay. Ayna bu formulalarni berib qo'ydingiz, nima ish qilayin endi ayna? Ish qarang. Mana shu yerda shularni siz o'rganishingiz kerak. Qaysi klient kelganda qaytib pulchat qilish kerak. Nima olg'ash kerak, shularni o'rganib turing, men az kelaman. Shularni man qoldi, men az kelaman. Men puxtamanmi desam, bilmayman, mendan puxta g'irt ishlayim kelmaydi. Bu 5 so'm bersang ber edi, keterdim. Ishtama qilmay, qo'ying, dalsh ish qilavering. O'xshamadi. Ay Sarapaning qizi Jumagul. Ay Sarapaning qizi Jumagul. G'irtchilar kelmayapti. Yana nima bor? Oh. Shu eng nazik narsa. Nima bo'ldi? Ayna tushib ketdi-da. Tushib ketdi. Bo'p turadi, hali jang o'rganyapsiz-da endi. Sal endi ehtiyot qilsangiz yaxshi bo'ladi. Mayli, bo'ldi. Pul turadi-da, bu qimmat narsa. Ishlaymi yo'qmi? Nima bo'ldi bu? Ishlayapti. Men prosta ilib qoldim. Qarib ilib qoldim. Shashilibsiz-da. Mayli, ishlayapman. Men puxtamanmi desam, bilmayman, puxta qaytib. Men sindirsam bo'lar ekan-a. Shunday dangas odamlar ham ko'payib ketdi. Maqsadda katta bola. Suvmi? Haz baflayman. Baribir o'lt qilasan, qarab tur. Yana nima bo'lyapti? Yana nima qilyapsiz? Ayna shu buni kirib olgan ekan, cho'miltirdim buni. Ha, chang bo'lib qoldi. Ha, Sizlarda shu aytib jug'aman mana. bu suvda ham ishlaydi ekan. Vatan nimaga qo'yganmiz? Shuni surtsa bo'ladi. Bu nasib qilmadimi? Yo'q, bu. Qarang ayna, o'z sizda bir sinadigan, bir kuyadigan narsa bormi, o'zi yo'qmi? Yo'q, bizda ayna. Bizda suvda kuymas, o'tda jonmas instrumentlar. Sinadigan nima bor? No sinama yo'qmi? No sinama? Sinadi, maqsad nima o'g'lini sindirishdan. Tushunmadingizmi hali? Tushunmadim. İşlegim kelmayapti, o'g'lib qing. Men sizdan sadaqa ber deb so'rasam, men aka ishga solib qo'ydim. Men bir ish chaqmas dangasaman. Berasizmi, pul yo'qmi? Bermaysizmi? Bak, ishingiz ham boshingizdan qolsin, pulingiz ham. Sizga o'xshagan sadaqa berishdan men ketdim anasi. Shapka o'zimniki. Hotam.
Bormi og'riq? Jo'g'ri. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, hammaga zo'rsizlarmi? Men bu videoni ishlaganimiz boshidan maqsad nima bo'ladi? Menga o'xshagan shunday dangasa odam ko'pda ishlamay pul olsam deydi. Sizda ham hatman bilaman, sizda ham shunday shogird bor. Instrument sindirib qo'yadi, abdan keyin nima qiladi? Kunnika chaqirgansiz, vuxadnoy qilay deydi. Shu shogirdlarning ko'zini o'ymoqchi bo'lsangiz, Umid ustaga murojaat qilasiz. Suvda cho'kmas, o'tda jonmas, ursa sinmas instrumentdan berib ishlaysiz. Bir salomlashing endi. Aynalar assalomu alaykum. Biz videoni cho'zib o'tirmaymiz, qisqa qilib. Hamma narsa yangi kelgan. Rosa katta aksiya ketyapti, undan fonariklardan boshlab. Samga bilan telefon nomer qoldiramiz. Bir magazinda aylanib chiqamiz, o'zi hamma tushunib olsin. Metro Marino 5-vixit. Mana polni Targov sentrning jam boshida shunday kelasiz. Sentrga kirmaysizlar ham shunday kelganda. Nalik 3 oyoqman 3,5 mingga yaxshi variantlar. Keyin qana bizning. Mana bunday keyin mashina ikkita mashina katta akkumulyatorda bular 3,5 ming rubl. Xullas. Polni keyin bizda mana bunday komplekt yana shu katta batareykadan 4,5 ming rubl. Bular lazermi? Haye, yangiliklar ko'p. Buni hammasini aytib o'tirsak, biz hamma nima deydi? Uyda cho'zilib ketadi. Video cho'zilib ketadi, qiziq emas. Mana даже utuklardan boshlab loboy qilib, даже 1,5 ming rublga bir to'da nasatkalarim ham, perchetkalarim ham, qaychilarim ham polni. Bundan kelsa ya telefon qilsa, surat deydi bunlarni. Mayda chuyda deymi? Boshqa narsami? Короче, yangiliklar ko'p. Original deymi? Hadlamka deymi? Xullas kelgan qiyin olib keladi bu misol. 2,5 mingga shulqor yo'q. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Tushuntirishga telefonimni mana yangi narsalar kelgan. Bular endi ketdi. 9 mingga ham bor, 12 mingga ham hozir bor. Hamma narsa qo'yishdan maqsad bizdan kelib oladi. Faqat siz o'rishdan biragam chiqadi, podelkasi ham bor. Instrument bu texnika. Ular pulga yarasha arziyatdan arzimayapman. Misol uchun 4,5 ming, 5 ming hozirlar. Shu bugun 3,5 ming qilib qo'ydik, aksiya bo'lib turadi. Nima deydi? Suratni taylaymiz kelib ko'rsin. Nomerlar dastavkalarimiz bor. Tojikistonga ham dastavka bor. Rossiyaga ham dastavka bor. Любой joyga 200 rubl, 300 rubl Moskvaning ichi bo'lsa, kuryerdan 600-700 rubl kelib o'tirib, nima deydi? Ko'chaga chiqsa, bir qarnaga joyda yoki bo'lmasa, o'z ko'cha hamsa o'zlaringiz bilasiz, jirishning o'zi problema. Короче, bitta gapni tushuntiraymi? Uydan endi kelib abiyaga olib, hali registratsiya qilmay abiyaga kirgan aynalardan tartib, polni saqqani bosib turib, bunday kekirib qolgan bir gatlar bo'ladi-ku, tish-tuchiqi makto borma deb. Shu 0 dan 100 gacha degan ma'noda, ya'niki yangi kelgandan obyektlarni qirib urayotgan aynalargacha instrument bor. Murojaat qiling. Polni chegirma deymi? Iskitda. Yana tushunmasangiz telefon nomeri bor aynan. Yana baribir harakat. Lekin nasib taylaba bitib turib telefon tutib kallani ko'p garan qila bersangiz shogirdlar yaxshi gapirmaydi. Qanda bor-da. Qanda bor. Momomizdan chiqqan buqqan. Tak işte sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Keling aynan sizga kamgina foydamiz tegan bo'lsa biz xursand. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizga ehtiyot qiling. Hammaga rahmat.